Assalomu alaykum azizlar. BBC O'zbek xizmati barnomasi huzuringizda BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Afg'oniston hukumati va Taliban mahbuslar almashuvi nihoya topganini aytishmoqda. Endi yuzma-yuz muzokaralar boshlanarkan tinchlik yo'li yaqinmi? Pandemiya mehnat muhojirlari daromadiga ham zarba berdi. Ularning puliga ko'z tikkan yaqinlari qanday kun kechirishmoqda? Afg'oniston bu yil ilk bor o'zbek tili milliy kunini nishonlaydi. Mamlakat o'zbeklari uchun bu bayram qanchalar muhim? Bizni muddaomiz shuki, mana shu til bayrami bahonasida biz o'zbek tilini qudratini namoyish etsak. Afg'oniston hukumati va Taliban mahbuslar almashish jarayoni nihoya topganini aytishgan. Ammo xorijiy davlatlar ozod etishga e'tiroz bildirgan 7 Taliban mahbusining taqdiri hamon noma'lum qolmoqda. Endi Afg'oniston hukumati va Taliban o'rtasida yuzma-yuz muzokaralar boshlanishi kutiladi. Bir kun oldin hukumatning 5 kishilik tahnakki hay'ati muzokaraga tayyorgarlik uchun Dohaga safar qilgani tasdiqlangandi. Kobuldan Fazil Ahmad yolg'iz xabar qiladi. Rasmiy manbalarga muvofiq Taliban va Afg'oniston davlati hay'ati orasida muzokara boshlanishi uchun barcha to'siqlar bartaraf etilgan. Chunki ham Taliban va ham Afg'oniston hukumati mahbuslarni almashish jarayoni butunlay tugaganini tasdiqlaganlar. Lekin Fransa va Avstraliya qo'yib yuborilishiga qarshilik bildirgan 7 Talib mahbus taqdiri hozirga qadar ham ma'lum emas. Ishonchli manbaning BBC'ga aytishicha ushbu 7 mahbus Qatarga olib boriladi va u yerda nazorat ostida saqlanadi albatta. Dohada bo'lib o'tishi rejalangan muzokaralarning birinchi bosqichida qanday mavzu muhokama etilishi borasida ikki tomon bir to'xtamga kelmagan bo'lsa ham, Afg'oniston jamhur raisi doimiy otash kesin va zo'ravonliklarni kamaytirish elg muboisa qilinadigan asosiy mavzu bo'lishini urg'ilagan. Ayni holda Dohaga yo'l olishi kutilayotgan xonim Fauziya Kufi ham BBC bilan bo'lgan suhbatda ayni mavzular ko'tarilishini ta'kidladi. Taliban tomonidan hozirga qadar aniq qanday mavzu ko'tarilishi ma'lum emas. Afg'oniston davlati tomonidan tayin etilgan hay'at tarkibi 21 kishidan iborat, turli siyosiy firqa va illatlarga tegishli shaxslardan tashkil etilgani aytilmoqda. Jumladan hay'at tarkibida 6 nafar ayol ham bor. Taliban ham o'tgan kun bir xabarnoma nashr etib, guruning ma'uni Mulla Abdulg'ani birodar va boshqa 13 nafar talib Qatarga yetib borganidan xabar bergandi. Taliban tomonidan ham muzokaralar hay'atiga 21 nafar kiritilgani ma'lum qilingan. Azizlar, afg'onlararo muzokaralar Afg'onistonga tinchlik keltirishiga qanchalar ishonasiz? Bu boradagi fikr va mulohazalaringizni Facebook'dagi BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga yo'llang. Barnomalarimizni YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Bizni internetdan BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring. COVID-19 pandemiyasi muhojir ishchilar daromadiga ham katta ta'sir qo'ydi. Avvalo badavlat mamlakatlarda ishlayotgan muhojirlar uylariga jo'natadigan pullari yiliga 500 milliard Amerika dollarini tashkil qilgan bo'lsa, joriy yil ushbu pul miqdori 20%ga tushib ketgan. Biz Skotlanddagi xorijiy ishchilar bilan suhbatlashdik. I'm from Bolivia. Men asli boliviyalikman. O'sha yerda tug'ilganman. Men bu yerga ishlash va hayot qurish uchun keldim. Albina Mendoza Shotlandiyaning South Queensferry shaharchasida 3 yildan beri yashaydi. U lotin raqsi murabbiyisi. Albina ishlab topayotgan pul Boliviya qishlog'ida qolgan onasi uchun hayot mamot darajasida muhim. I was very busy before the lockdown. Lockdown, karantindan avval men juda band edim. Keyin ishim to'xtab qoldi. Hozir yig'ib qo'ygan pullarim evaziga yashamoqdaman. Harakat qilmoqdaman. Ammo afsus, onamga pul jo'nata olmayapman. Albina hukumatdan yordam ola olmaydi. Uning onasi endi dalada ishlab, o'zini o'zi boqishi kerak. Koronavirus tufayli hozirgi holat sizda qiyin kechmoqdami? Nima ham qilardim? Yig'laymi? Vahima qilaymi? Qochib ketaymi? Pulim ham yo'q. Borini mana shu uyga ishlatmoqdaman. Albina Buyuk Britaniyada ishlayotgan 3,5 million muhojirdan biri.
2018 yılda muhacirler Büyük Britanya'dan öz yakınlarına 10 milyard AQSh dolları jo'natishgan. Dani Shotlandiyadagi baliqchilar bilan 2 yildan beri ishlaydi. U topgan tutgani bilan Indoneziyadagi butun oilasini boqadi. I have two children and wife. Ikki farzandim va turmush o'rtog'im bor. Har hafta ularga maoshimni jo'nataman. Virus tarqashi tufayli karantin o'rnatildi. Men ishimni yo'qotdim. Xotinim pulsizlikdan noliydi. Bir oy baliqchilik to'xtab qoldi, ammo kema sohibi Danining maoshini to'lab turdi. U esa uyiga pul jo'natardi. Agar Danni pul ishlamasa, uning oilasi och qoladi. Bolalari va ularning ta'lim olishiga ham to'lashi kerak. 2019 yil dunyo bo'ylab muhojirlar kambag'al va o'rta hol mamlakatlarga 550 milliard AQSh dollari jo'natishgan. Bu yil muhojirlar jo'natadigan mablag' koronavirus tufayli 20% ga tushib ketishi mumkin. Bu 110 milliard dollar deganidir. Remittances are suffering because the world is suffering. Pul jo'natmalari ozaymoqda, chunki virusdan butun dunyo aziyat chekmoqda. Aksariyat hukumatlar muhojirlarning pul jo'natmalariga qisman bog'lanib qolgan. Ayrim davlatlar kamida 80 mamlakat uchun muhojirlarning pul jo'natmalari yalpi ichki ishlab chiqarishning 10%iga teng. Koronavirus tufayli iqtisod inqirozga yuz tutar ekan, Shotlandiyaning aksariyat muhojir ishchilari katta tashvish qarshisida qolishgan. Bu garchand o'zlari uzoqda bo'lsalar ham oila g'ami. I like my job. Men ishimni yoqtiraman, faqat oilamdan uzoqdaman. Shu mening muammom. As my mom said, money is just Onam aytganlari kabi, pul bu pul keladi, ketadi. Biz shu jarayondan chiqib olishimiz kerak. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Siz Londondan BBC'ni tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Sarpulda moyin portlashi oqibatida 6 yosh bola hayotdan ko'z yumgan. Shoyin 209 qul urdusi so'zchisi Sonchorak tumani Gajvoyi qishlog'idagi xonadonlardan birida yuz bergan hodisada Tolibonni ayblagan. Sonchorak tumani hokimiga ko'ra portlashda 2 ayol ham jarohat olgan. Hokimning aytishicha qishloq qariyb 1 yildan beri Toliblar nazorati ostida. Tolibon xabarlarga munosabat bildirmagan. Birlashgan Millatlarning qochqinlar bo'yicha ajansi COVID tufayli muhojir bolalarning ta'lim olishi jiddiy mushkullashganini aytmoqda. Ajansning ogohlantirishicha, o'tgan yillar davomida ta'lim sohasida erishilgan muvaffaqiyatlar chippakka chiqishi mumkin. Birlashgan Millatlarga ko'ra, yoshlar, ayniqsa qizlarning ta'lim olishlari o'ta og'irlashgan. Hindiston payshanba kuni qariyb 84 ming koronavirusga chalinganlarni aniqlagan. Bu barcha davlatlar orasida eng ko'p ko'rsatkichdir. Ayni raqam qo'shilganida Hindistonda COVIDga chalinganlarning umumiy soni 3 million 800 mingga yetgan. Tahlilchilarga ko'ra, test qilish keng yo'lga qo'yilmagani uchun ham asl raqamlar ko'proq bo'lishi mumkin. Yapon sohillari yaqinida 6000 chorva mollari ortilgan kema yo'qolgan. Yangi Zelanddan Chinga ketayotgan kemada 40dan ortiq ishchi ham bo'lgan. Yapon dengiz qutqaruvchilari qidiruvlari natijasida suvdan kemaning bir filippinlik ishchisi topilgan. Afg'onistonda bu yil ilk bor o'zbek tili milliy kuni nishonlanadi. Bayramga tayyorgarliklar allaqachon boshlangan. O'zbek tili milliy kuni o'tgan desembrda rasman yillik taqvimga kiritilgandi. Kobulda bayram rejasini muhokama qilish uchun to'plangan o'zbeklar jamoasi madaniy faollari bayram xarajatlari davlat tomonidan ta'minlanishiga umid qilishmoqda. Shafibek o'g'li yig'in ishtirokchisi tilshunos Azizullo Orolni suhbatga tortgan. Haqiqatan Afg'onistonda o'zbek tili milli kunini nishonlanishi bu Afg'onistonda o'zbeklarning madaniy boyligini, farhangi yutuqlarini va til tarixini tan olish demakdir. Bilasizmi, Afg'onistonda turli manbalarda qayd etilishicha 11-12 fisat Afg'oniston nufusini o'zbeklar tashkil etadi. Ammo hozirga qadar bularni tili faqat qog'ozdagina
rasman tan olinib kelilgan va bu tilni butun bo'yi bastini deylik hozirgacha hech qanday tadbir bilan hech kim ko'rsatmagan. Haqiqatan shu Afg'onistondagi o'zbek tili hayotni turli sohalarga javob berib bilish qobiliyatiga egami? Shu tilda deylik siyosiy bahslar qilish mumkinmi? Shu tilda ilmiy, texnikaviy ishlarni olib borish mumkinmi? Bizning muddaomiz shuki, mana shu til bayrami bahonasida biz o'zbek tilini qudratini namoyish etsak, o'zbek tilini boyligini, kuchini ko'rsatishga harakat qilsak. Bu taqvimga rasman kiritilishi, ya'ni davlat ham buni tajlil qilish uchun saham oladimi? Davlat o'z mas'uliyatini bu xususda ado qiladimi? Davlat mas'uliyatini ado qildi. Aslida davlatni farhanglarni rivojlantirish, tilni taqviya qilish uchun hamisha mas'uliyati bor. Ammo Afg'onistonda chun bir urush sharoiti ancha yillardan beri davom etayotganligi uchun davlat buni qonunan tan olib tasvib etadi. Ammo qolgan ishini deylik, ketini olib bormaydi. Buni uchun qandaydir bir harakatlar kerak. Shu madaniy jamg'armalarni harakatlari bo'lishi kerakki, shu davlat bergan imkoniyatlardan loqa shu xalqni o'zi foydalanib, tilini, madaniyatini rivojlantirish uchun o'zi harakat etsa. Bayram uchun xarajatlarni kim to'laydi? Kim ta'minlaydi? Aslida shunday bir tarixiy kunni davlat rasman deylik, rasmiylashtirdimi? Albatta uni o'zi tajlil etish ham kerak. Balkim davlat deylik shu tashabbusni o'z qo'liga olar. Balkim davlat deylik shu bayramni bayramona tajlil etishga kirishar. Biz ana shu payomni hozir davlatga yetishtirish bosqichida turibmiz. O'zbek tili milliy kuni bayrami faqat poytaxt Kobulda tajlil qilinadimi yoki boshqa o'zbeklar yashayotgan viloyatlarda ham mahfillar, tadbirlar bo'lib o'tadimi? O'zbek tili farhangi haftasi deganimizda bir haftaning ichida o'zbek tili farhangini hammasini namoyish etishimiz kerak. O'zbeklarning milliy boyliklari, milliy taomlar, milliy kiyimlar, milliy surudlar, milliy musiqalar hammasi o'rin olgan. Ammo bularni deylik biz o'sha ko'ngilimizdagidek hammasini bajarib bilamizmi yo'qmi buni deylik 29-chi mezon ko'rsatadi. Bizni juda bir qutlug' niyatimiz borki, Kobuldagi nihodlar boshlagan ishni viloyatlardagi nihodlar ham deylik boshlashi kerak. Balkim biz ularga yordamchi bo'larmiz, balkim biz hamohang etarmiz ular bilan. Zotan o'tgan yili hali shu kun rasmiy bo'lmay turib viloyatlarda turli saviyada 29-chi mezon o'zbek tilining milliy kuni sifatida nishonlangan edi. Va nihoyat o'zining g'ayrioddiy amallari bilan dunyoga tanilgan David Blaine bu gal Arizona osmonini zabt qilgan. Bir tutam balonlarga osilgan David Blaine 8000 ga yaqin metrga ko'tarilgan. Bu tijoriy uchoqlar parvoz qiladigan balandlikdir. Shu bois unga oksijen niqobi kerak bo'lgan. Nihoyat Blaine balonlarni asta-sekin qo'yib yuborgan va parashutda yerga kelib tushgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.